O'zini diagonali bilan ikkita teng tomonli uchburchakka bo'lingan rombga radiusi 2/ga teng bo'lgan aylana chizilgan rombni tomonini toping. Rombni tomonini A bilan belgilasak, barcha tomoni A ga teng. O'zini diagonali bilan ikkita teng tomonli uchburchakka ajralsa, demak diagonali ham A ga teng. Bu burchagimiz 60 gradusga teng. Romb balandligini tushiramiz. Shu yerda bitta teorema isbotini ko'radigan bo'lsak, demak kichik chizmadan foydalanamiz. Aylana markazi O nuqta shu yerda joylashgan bo'lsin. Aylanani rombni tomoniga urish nuqtasini N bilan belgilaymiz. N nuqta hamda O nuqta orqali o'tuvchi to'g'risig'i o'tkazdik. Bu to'g'risig'imiz N hamda O nuqta orqali o'tadi. Hop, N nuqta aylanani rombga urish nuqtasi bo'lgani uchun bu burchagimiz 90 gradusga teng bo'ladi. Va ON kesmamiz aylana radiusiga teng. Hop, rombni qarama-qarshi tomonlari parallel bo'lgani uchun bu burchagimiz ham 90 gradusga teng va aylana radiusiga teng. Rombni uchidan balandligini tushirsak, bu burchagimiz 90 gradus. Hop, 3 ta burchagimiz 90 gradusga teng bo'lsa, bunisi ham 90 gradus. O'z-o'zidan bu burchagimiz ham 90 gradusga teng. Natijada to'g'ri to'rtburchak hosil bo'ladi. To'g'ri to'rtburchakni qarama-qarshi tomonlari teng bo'lgani uchun bunisi ham ikkita radiusga teng. Demak, rombga aylana chizilsa, rombni balandligi ichki chizilgan aylana radiusini ikkilanganiga teng. Hop, biz chizmamizda demak, qilishimiz ikkita radius, ya'ni radiusi masalan shartida 4 ga teng, 2 ga teng edi. Demak, ikkita radius 4 ga teng. Bu burchagimiz ichki burchaklar yig'indisi 180 gradus bo'lgani uchun 30 gradusga teng. Umuman olganda bu burchagimiz ham shart emas. Kichik to'g'riburchakli uchburchakdan sinus 60 gradus qarshisidagi katetni gipotenuzaga nisbatan. Bundan gipotenuza topadigan bo'lsak, qarshisidagi katet 4, gipotenuz sinus 60 da ildizi 3 taqsim 2 ga teng. 8 taqsim ildizi 3. Ratsionaldan chiqarsak, 8 ildizi 3 taqsim 3 ga teng. Rombni tomi demak javob 8 ildizi 3 taqsim 3 ga teng.